Assalomu alaykum, qadrli dehqonlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, charchamayapsizlarmi? Hozirgi kunda ko'pchilikni pomidorlarida qaychiba, ya'ni shu mozaika kasalligi tushib ketgan. Ko'pchilik nima sepay, nima quyay deb so'rashayotganlar juda ham ko'p. Shuning uchun Xudo xohlasa bu video ham sizlarga juda ham kerakli ma'lumot bo'ladi. Endi bu narsani o'zi kelib chiqish sababi ko'proq o'simlik issiq sovuqga chalinishdan, chanqatib turib ko'proq suv berishdan, changlatganda shu changlatiladigan dorini o'siq nuqtaga tekkizib qo'yishlardan bo'ladi. Keyin teplitsani ichi isib turgan bo'lsa, сразу salqin havo kelgani hisobidan ham bu yerda перепад temperatura o'ynaydi, shuni hisobidan bo'ladi. Endi bunga o'zi qaychi bargga 100% mana bu dori bittada oladi degan dorisi yo'q. Ko'pchilik foydalanayotgan, yaxshi natija berayotgan narsalarni hozir ketma-ketlikda aytib o'taman. Xudo xohlasa shulardan olib foydalansanglar bo'ladi. Agrazin, mana shu mahsulot bo'ladi, agrazin. 10 litr suvga 20 grammdan agrazin. Birinchi qo'llaniladigan ish. 20 gramm agrazin, 5 grammdan янтарный kislota, 5 grammdan борный kislota. И плюс bunga 15 grammdan magniy sulfatini qo'shib sepsanglar bo'ladi. Buni sepasizlar, oradan 2 kun o'tganidan keyin mana hozir ko'pchilik ishlatayotgan bioguten 10 litr suvga 50 gramm, и xuddi shu firmani gummat kaliy mahsulotidan 10 litr suvga 50 grammdan qo'shib sepasizlar. Tagida nami borda sepiladi bular hammasi. Undan keyingi berishinglarga izobion 10 litr suvga 20 gramm, kalsiy nitrat, o'sha Yara firmanikimi, Salarnikimi, Hayfanikimi, farqi yo'q. Kalsiy nitratdan 10 litr suvga 15 gramm qo'shasizlar shu izobionga. Keyin tenza kokteyl desam, ko'pchilik mana bu bo'lar ekan, u bu deyishyapti. Tenza kokteyl mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi. Buni endi 1 kiloligi ham bo'ladi, bu manda turgani 5 kiloligi. Mana shuni shu izobion, kalsiy qo'shib foydalansanglar bo'ladi tenza kokteyl qilib. Shu uchalasini bitta qilib sepsanglar ham tez ochadi, ham o'simlikni o'zini immuniteti ko'tarilib, barglari kattalashib, rivojlanishlar yaxshi bo'ladi, Xudo xohlasa. Mana shulardan olib foydalansanglar bo'ladi. Endi sug'orish rejimiga ham e'tibor beringlar. Iloji boricha chanqatib qo'ymanglar o'simlikni. Kunli isib qoldi. Bu yog'iga qattiq isib ketgandan keyin barglari лодка bo'lib, hovjirab turadi, chunki teplitsani ichidagi o'sha issiq havo o'simlikni tanasidagi suyuqlikni испарение qilib yuboradi. Shuni hisobidan pastdagi barglardan лодка bo'lib, barglari yopilib, shu qaychi barglarni kelib chiqishiga sabab bo'lib qolmasin. Shulardan foydalaninglar. Ko'pchilikka beryapman. Xudo xohlasa yaxshi ishlayotgan narsalar shu. Dehqonchiligingizga Alloh baraka bersin, sog' bo'linglar.